Nigor opani uyiga ketayotgandik, yo'lda sizlarni ko'rib qoldik. Oldinglar? Qayerda turishibdi? Parkka ketishyapti bular. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Nima gap? Mana. Yeah. Kiyim olishdi. Assalomu alaykum, Milana jonim. Qalaysan? Assalomu alaykum. Voy, красавчик lar, chiroyli bo'lib ketishibdi-ku bular. Orqa devorlarni. Oho, necha kishi qayerdan topdinglar? Yaxshi qilibsizlar. Milana, qayerga ketyapsizlar? Nimani qilsa? Ha. Jonim bola. Nima qildinglar, Milana? Nimalar qildinglar? Ayt. Nimalar qildinglar? Ha? Qayerga ketyapsizlar? Parkka. Parkkami? Tashkent Cityga ketyapmiz. Ha. Uyingiz ochiqmi? Ko'chib oldinglarmi? Biz hozir uyni buzishni boshlaymiz, demontaj qilishdi. Ha? Ha?